Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasmi? Tinchmisiz? Aka, men shu sizni kuzatib juraman. To'g'ri aytaman, men ham bokschi bo'lmoqchiman. Siz bokschisiz bu urushqich. Man MMAchiman. Nimachi? Боец man. Боец. Клетка da o'xshaman. Ha, alo, qafasda, to'g'rimi? Ha, xolos. Как раз men ham, aka, 6 kundan beri zaloqatlayapman. Hozir mana tovuqning mayagini ichaman ertalab, kechqurun pomidor bilan badrin yeyman. Jomon boqibman. Bo'ldi. 6 kunmi? 6 kun. Yana shug'ullanaman. Yana Me'yordan oshib ketibdi-ku bu. Ko'payib ketibdi тренировка ngiz. Nimaga? Bu тренировка ni kamaytiring. Bir 3 kun тренировка qilsangiz bo'ladi. Bo'ladimi? Men ham urishasizmi? Bo'lsa. Sizga yozsam nima olib berishim kerak ki? Aka, men bor-ku, siz bilan jiddiy gaplashyapman. Odam mensimayapsiz, to'g'rimi? Kibr ekansiz lekin. Bu yerlarda ko'ruvdim, kibr deb eshituvdim. Haqiqatan ham kibr ekansiz. Yo'q, qildim. Foydasi yo'q. 6 kunlik тренировка bilan undan Necha kun, necha natija kun, necha kun, bo'lmaydi. necha kun? 3 yil trener kerak, ustoz kerak bir. Ustozim bor, O'roz domla. Maktabda menga 5 qo'ygan. Shu domla bo'ladimi? Shpagati tegaganmi deyman siz. Yo, shpagat ham tiyadi, aka. Keyin men ko'pincha bor-ku, ichim ko'p og'riydi-da menim. Отжимание qilish bilasizmi? Отжимание? Bilaman. Ha, qiling. 1 2 Bu отжимание bunday bo'lmaydi bu. Bu yerga yotib qo'l bilan qilinadi. Ya, u juda qiyin narsa. Qanday urishmoqchisiz? Nima taktika? O'zi baza bormi? Bor. Nima? Охват ga olaman, охват ga. Охват ga? Yo'q, bo'ldi. Yo'q, ukajon, ukajon, ukajon. Issiq yomon ta'sir qilibdi bunga. Ukajon, bo'ldi. Bo'ldi, bo'lmasa Ya, mendan chiqami? Zalimizga boring, zalimizga Mendan boring. kurashchi, mendan bokschi chiqami, chiqmaymi? Chiqadi, chiqadi, xudo xohlasa chiqadi. Uylanganmisiz? Uylanganman, aka. Bechora kelin, bechora kelin. Nimaga, aka? Yo'q, siz yaxshi ekansiz, turishingizni qarang. Mana shunaqa заряженный eri bor ekan. Xudo. Ah! Voy, voy, voy. Ah! Kuchim toshib ketdi, aka, men shu ko'ryapsizmi, mayakning kuchida bu tovuqlar mayagini ichganman deyapman-ku. Qayerdansiz o'zi? Mahalla qayerda? Mahalla nima qilasiz, aka? Hamma erta uyimga bostirib boradi, keyin meni urishaman deb. Lekin men bitta narsa Qo'rqyapsiz, o'zi hozirda qo'rqyapsiz siz. Yo, men qo'rqaman. Qo'rqsangiz qanday chiqasiz? Qo'rqmayman. Endi qo'rqmay qoldingiz. Yo, hozir qo'rqmayman, lekin aka, siz nima qilib o'tirib, bu yoqqa nima qilib o'tiribdi meni ustimdan? Nima? Bu Ya. bu men охрана m bo'ladi. Lekin jomon jiddiy ekansiz, aka. Po'lat Alemdorni taniysizmi? O'xshaygansiz. Ha, o'xshagan, ha? Ha, men tanishmisiz? Shu bilan urishasizmi? Shu bilan qo'yib beraman. Agar uralsangiz, mashhur bo'lib ketasiz. Aka, вообще mensimayapti. Kissasini qo'limdan ham chiqarmay gaplashyapti. Men bilan Tayson taniysizmi? Yo Tayson bilan urishasizmi? Jasur Tayson. Ya, u kishilar, u. Tayson bilan urisholmayman, Nima, Tayson. sizga мешок qo'yib berish kerakmi? Men bilan urishdan oldin Qiz bola qo'lni bilan urishasizmi? Nima deyapsiz? Tatyana degan qiz bola bilan. Rusmi u? Yo'q, o'zbek. Tatyana ruschasi-ku. Nima farqi bor? Uni urib taylaysiz qiz bola. Aka, gapni ochiq aytaman, xohlasangiz kichkinlashib qo'yamiz buni. Yo'q, yo'q. Ukajon, ukajon. Bor o'yinchog'ini uzoqroqda o'ynang. Boraman, butun umr qum o'ynab o'tib ketadi. Kameraga qo'l. Ya, qo'yinglar bilan. Shunda qo'l ko'tarib. Boshqalarga ishlaydi. Yana tayishib qolmang deb oldindan aytdim, aka. Xafa bo'lishadi. Qarang. Borda o'yinchog'ini boshqa joyda o'ynang, tushundingmi? Bo'ldi, bo'ldi, aka. Pranking boshqa joyda qilasan. Lekin kayfiyat ko'taring, мужик bos. Rahmat.